Uzbekona TV. Dunyoda mo'jizalar ko'p. Bular jumlasidan ko'z ko'rib quloq eshitmagan yana bir mo'jiza. O'zimizdan o'zga olamga sayohat qilgan otaxon. Biz bugun ular bilan suhbat qilamiz. Assalomu alaykum. Siz bizga aytishingiz bo'yicha siz o'zga olamga borib kelgansiz. Bu ikkinchi marotaba tashrifingiz bo'lgan. Albatta. Xo'sh, bu tashrif qanday sodir bo'ldi? Birinchi 90-yil yilda 28 martda bo'lgan bo'lsa, bunisi 18 yil 25 mayda bo'ldi. Samarqandga ketayotib, Samarqandning Jomboy tumanida tushdimda, orqamdan o'sha kuzatib kelayotgan uchar likopcha xodimlari men taksidan tushganimdan keyin o'zini katta projektorlarini yoqib meni to'xtatdi. Shu payt men ularga qarab tilim ham kelmay qoldi, oyog'im ham ishlamay qoldi. Shu payt insonga boshqa insonlarga ko'rinmayapti. Butun mashinalar, odamlar o'tib boryapti. Shu payt o'sha tarilka degan narsa yo'lni bo'yiga to'xtab, uni ichidan bir ayol kishi ko'rindi. O'sha ayol kishi keyin menga qarab, qani keling Jumanazar deb qo'lini cho'zdi. Shu payt oyog'im ham ishlab ketdi, tilim ham ishlab ketdi. Shuni oldiga yetib borganimni bilmay qoldim. Shu payt qo'lini uzatdi, lekin uni nimasi tarilkasi yerga bir 30-40 santimetr yerga tegmay turibdi. Keyin men o'sha ступенька chiqadigan nimaga oyog'imni qo'yib chiqdim. Ichiga kirsam ikki erkak bor ekan. Jami uch kishi ekan. Men ular bilan quchoqlashib ko'rishdi. So'ng bitta o'tiradigan nimani ko'rsatib o'sha yerga o'tirdim. Uchalasi bir nariroqqa borib o'zlarini tilida qandaydir men tushunmadim 5 mincha gaplashgandan keyin meni oldimga keldi. Aka, sizni biz butunlay olib ketamiz, siz nima deysiz? Dedi, yo'q, men o'tgan safar ham butunlay bormaganman, agar bu safar ham agar olib ketadigan bo'lsalar olib borib ko'rsatasiz, yana qaytarib tushirib qo'yasiz o'zim vatanimga deganimdan keyin, xo'p, mayli, ixtiyor sizda dedi. Shu bilan meni oldimga mana shunday bir kurshkada o'zlarini idishida oppoq suvga o'xshagan, men suv dedim, lekin suv emas ekan. O'sha organizmda nihoyatda tinchlantiruvchi, organizmga baquvvat qiluvchi, yurakka 100-150% quvvat beruvchi ekan. Xo'sh, bizga aytishingiz bo'yicha siz bizdagi dardi yo'q kasallarni davolash yo'llarini ulardan so'rab kelgansiz. Albatta. Hop, u yerga borgandan keyin ularni bizda prezident hisoblansa, ularda podshoh ekan. Ularda tuman hokimi, viloyat hokimi degan hokimlar yo'q ekan. Bitta boshqaradigan nima? Bizda mahalla komiteti bo'ladigan bo'lsa, ularda ham mahalla komitet bor ekan. Faqat boshqarib turadigan podshoh ekan. Ana shu podshoh 3 kishi bitta nimada, mana bizda bitta bo'ladigan bo'lsa, ularda 3 ta ekan. 3 ta podshoh meni nimaga istiqboliga taklif qildi, xonasiga. Shunda bir ayol kishi, bizga o'xshagan mana kompyuterlarimiz bor-a, ana shu kompyuterlarda shunday shunday nima qilganda qarab turibman men. Endi kompyuter ham 8 metr kattaligi, televizorga o'xshagan narsa. Shunday bosganda podshoh bittasi aytdiki, aka dedi, nimaga qarang dedi. Qarasam men rasm topdim. Keyin haligini ko'rib men ham qandaydir kulgi keldi. So'ng aka, biz sizni butunlay
butunlay mana shu yerda qolishingizga nima qilamiz? Nima deysiz desa yo'q. Men o'zim vatan o'tgan safar ham o'zim vatanimga ketaman deganman. Bu safar ham xuddi shunday. Lekin nima gaplaringiz bo'lsa, aytasiz, o'zimizni boshchamizga yetkazaman. Degandan keyin xo'p, biz sizga mana shunday topshiriqni beramiz. Mana shu narsalar, kasallarmi, boshqa narsalarmi, butun insoniylik nuqtai nazarida sizga aytamiz, ashlarda o'sha vataningizga borib targ'ibot qilasiz. Xo'p, dedim. Shunda mana shu nimalarda kompyuterlarni bosib-bosib biz o'zbek ayollarini ko'rsatyapti. Mana bu ayol dedi. Haliga isitma sovutma deydi bizni nimada, ha? Ana shu isitma sovutma qilingan. Bu tug'sa ham nogiron tug'adi. Chunki o'sha muddat ichida 4 oymi, 5 oymi, boring 6 oymi shuni ichida agar o'sha ilmi amal qilingan ayol o'z vaqtida mollaga borib o'sha qaytarmalarini qilmasa dedi, u ayol ichida qoladi dedi. Ana shu qolgan ilmi amal bolaga ta'sir qiladi dedi. Bola tug'ilgandan keyin nogiron. O'sha ayol kimligini bilasizmi? Ana shu kompyuterda turibdi shu ayol. Yo'q, siz o'sha ayolni ko'rsangiz taniysizmi? Men albatta taniyman. Uni peshonasida tamg'a urib qo'yilgan. Tamg'a o'sha mehada yana ko'p narsa bor. Bitta narsa aytay. Jannatni 3-chi darvozasiga borganimizda bizga mana shu yerdagi odamlarni peshonasiga nima Alloh taolo yozgan bo'lsa, shuni ko'ra olish imkoniyatiga ega qilingan. Masalan, misol olaylik. Yo mana bu odamni, yo sizni peshonangizni shunday bir surtib tashlagandan keyin siz peshonangizga Alloh taolo nimani yozgan bo'lsa, shuni ko'rsatadi. Ya'ni biz 3-chi ko'zimizni ochib qo'ydik jannatda. Shuni shu orqali mana peshonangizdagi tamg'a orqali kelajakda nima bo'lishligini biz 3-chi ko'zimiz ochiq bo'lgani uchun boshimizda, ikki yelkamizda bo'lgan parishtalar hammasini quloqimizga aytiradi. Bedavo kasallikka chalingan kasallarga qanday shifolar bor? Aynan o'sha kasallik bo'lgan chalingan odam qaysi? Agar bor deb bitta kasallikni aytadigan, mana nogiron bo'lib tug'ildi, yo oyog'i o'sha tuqqan ayolda tuqqan ayol nogiron bo'lib tug'ildi. Ha? Yo qo'li ishlamayapti, yo bel ishlamayapti, kallasi ishlamayapti, yo ko'zi bu yoqqa qishaygan. Bu shunaqangi bor, ha? Ana shu uni 40-yilda bo'ladigan nima bo'ladi bizda? Odamlarni 300 yil yashash imkoniyatiga yaratuvchi